uzoq o'tmishlarini xotirga olib, Samarqand kezayotgan ey saddi sayyoh, muncha og'rinasan hasratga to'lib, tinmasdan labingda yangrayur eyvoh, sening hasratingni tushunish mumkin, qadim minoralar ketgandir nurab, ammo sen hech qachon kuzatganmisan, bu xalqining ahvoli dinidan so'rab, sayqala zaminas ne javob aylar, unda diyonatdan bormi biror iz, hasrat cheksang edi sen shundan ko'proq, baland minora ham cho'kmasmidi tiz, sen uning buzilgan devoriga emas, buzilgan qalbiga nazar solgin tek, isloh etmoq lozim bugun bu yurtni, xuddi registonni ta'mir qilgandek, ey sayyoh Samarqand minoralarin, tinmasdan kuzatib sen kezgan chog'da, uning iymonida darzlar ko'ryapman, g'arblashgan sahnadan yemirilmoqda, har qancha ziyorat aylama ey do'st, Buxoriy qabrini tentirab kezib, Buxoriyga shogird tutinganlarning yarmi bu diyordan ketganda bezib, sen bunda befoyda sayohat qilma, go'zal kalonlarga tashlama nazar, ayollari agar borib qabrga, olovlar yoqishdan qilmasa hazar, sayyohim sayringni to'xtat bir zumga, bugun odamlarga tashlagin qiyo, hatto osmon o'par minoralar ham ularning ishidan qilmoqda hayo, qulamoqda bir-bir uyalganidan, nurab ko'mirlarga aylanmoqdalar, dindan uzoqlashgan millatni hayhot, asliga qaytarishga shaylanmoqdalar. Aslida davrlar bularga ishmas, chiqara olmasdi ularni izdan, uyaling bugun shu jonsiz kalonlar, uyatga tushganlar ahvolimizdan, shuning uchun ular qulamoqdalar. Yangi ta'mirlar ham butkul befoyda, avom o'z dinini unutgan bo'lsa, qanday ma'no bordir bunday chiroydan? Uzoq o'tmishlarni xotirga olib, Samarqand kezayotgan ey saddi sayyoh, buncha og'rinasan hasratga to'lib, xalqining ahvoliga tashlagin nigoh, asli gap qayerda shunda anglaysan. Bunday alamli balodan Allohning o'zi asrasin. Allohning dinida belini mahkam bog'lagan xolis yurtdoshlarimizga Allohning behisob ajr va mukofotlari muborak bo'lsin. Allohdan barchamizga ofiyat so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bugungi dasturimiz ilm talab qilish fazilati va ulamolar martabasiga bag'ishlanadi. Ilm oluvchining odobi qanday bo'lishi kerak? Ilm o'zi qay yo'sinda olinadi? Mana shu nozik savolga islom manbalaridan imkon qadar javob topishga urinamiz. Avvalambor, talabaning odobi haqida so'z boshlashdan avval, ilm talab qilishning fazilati, ulamolar martabasi va ularning Alloh subhanahu huzurida qadr-qiymatlarining balandligi haqida qisqacha gapirib o'tsak, bu mavzuda kelgan Qur'on oyatlari, hadis shariflar, sahobai ikromlar va salaf solihlarining so'zlarini ham keltiramiz. Zero, talaba ilm talab qilish bilan yuksak sharafga va oliy martabaga erishish mumkinligini bilsa, ta'lim olish va ta'lim berish yo'lidan yurishga, shar'iy odob bilan xulqlanishga yanada ko'proq harakat qiladi. Oqibatda Alloh taolo nazdida uning martabasi va fazilati ziyoda bo'ladi. Qadr qiymati oshadi. Odamlar ham undan manfaat ko'radilar. Quyida ilm talab qilishga targ'ib qiladigan hujjatlarni, ulamolar erishadigan martaba hamda Alloh ular uchun hozirlab qo'ygan katta ajr mukofotlar va ulug' fazilatlar haqida qisqacha aytib o'tamiz. Birinchisi, ilm talab qilishning fazilati va ulamolar martabasi haqida kelgan Qur'on oyatlari. Alloh taolo ulamolarning fazilati hamda ularning martabalari va qadr-qiymatlari haqida bunday degan. Ayting, biladigan zotlar bilan bilmaydigan kimsalar barobar bo'lurmi? Darhaqiqat aql egalarigina pand nasihat olurlar. Zumar surasi 9-oyat. Yana Alloh taolo aytadi: "Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalariga ko'tarur." Mujodara surasi 11-oyat. Albatta, darajalarni ko'tarish ulug' fazl va marhamatga dalolat qiladi. Va dunyoda oliy martaba, shon-shuhrat kabi ma'naviy yuksaklikni hamda jannatdagi oliy martaba kabi hissiy yuksaklikni o'z ichiga oladi. Ilmning fazilatiga va uni doimo ziyoda qilishga quyidagi oyat ham dalil bo'ladi. Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, "Robbim ilmimni ziyoda qilgin." Toha surasi
114-oyat. Alloh subhanahu va taolo payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni ilmdan boshqa biron narsani ko'paytirishga buyurmadi. Albatta, oyat karimada nazarda tutilgan ilm bu bandaga Robbisini tanitadigan hamda ibodat va muomiladagi din buyruqlarini o'rgatadigan shar'iy ilmdir. Alloh ilmni va ulamolarni sharaflab, ularga ko'p va umumiy yaxshiliklarni berdi. U o'zi istagan kishilarga hikmat, foydali ilm beradi. Kimga hikmat berilgan bo'lsa, bas aniqki unga ko'p yaxshilik berilibdi. Va'z eslatmalarini faqat ahli donishlargina oladilar. Baqara surasi 269-oyat. Mujohid aytadilar, oyatda zikr qilingan hikmatning ma'nosi ilm va fiqhdir. Quyidagi oyat ham ilmning naqadar ahamiyat kasb etishini va ilm talab qilishning zarurligini ifodalaydi. Bas ey Muhammad, hech qanday iloh yo'q, magar Allohgina bor ekanligini biling va o'z gunohingiz uchun hamda mu'min va mu'minalarning gunohlari uchun mag'firat so'rang. Muhammad surasi 19-oyat. Bu oyat karimada Alloh taolo Ibn Buxoriy aytganlaridek amaldan avval ilmni yod etdi. Foydali ilmning ko'p samaralari bo'lib, ularning eng muhimi ilm o'z sohibida Allohdan qo'rqishni paydo qiladi. Zero ulamolar insonlar ichida Parvardigordan eng qo'rquvchiroq bandalardir. Chunki ularga Robbilarini tanitadigan, qalblardagi iymonni mustahkamlaydigan ilmni ta'lim olganlar. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Allohdan bandalar orasidagi olim, bilimdonlargina qo'rqur." Fotir surasi 28-oyat. Ulamolar aql-idrokli va fahm-farosatli kishilardir. Ushbu masalalarni biz odamlar ibrat olsinlar deb aytamiz. Lekin ularni faqat ilm egalarigina anglay olurlar. Ankabut surasi 43-oyat. Qur'oni Karim oyatlarini o'rgangan kishi ilmning va ulamolarning martaba darajalarini bilib oladi. Qur'onda uning samarasi hamda fahmlash, idrok etish, munozara qilish, fikrlash va aql ishlatishga targ'ib etuvchi ko'plab oyatlar bor. Payg'ambarimiz o'g'itlari. Ilm talab qilish va uning martabasi haqidagi suhbatni shu mavzudagi hadislardan boshlasak maqsadga muvofiq bo'lardi. Hadis kitoblarida ilm olishga buyuradigan va targ'ib etadigan, ulamolarning martaba va sharaflarini ulug'laydigan hamda ular sifatlanishi lozim bo'lgan xulq-u odoblar haqida ko'plab hadislar kelgan. Sahih Buxoriyning o'zida ilm, uni talab qilish va unga targ'ib qilish haqida 100 dan ortiq hadis kelgan. Hattoki Imom Buxoriy o'z kitobida Iymon kitobidan keyin alohida ilm kitobini keltirganlar. Boshqa hadis kitoblarida ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislari, sahoba va tobeinlarning ilm haqidagi so'zlari ko'plab keltirilgan. Bularning barchasi ulamolar egallagan buyuk martabalarga, Alloh taolo talabiga berajak yuksak maqomlarga ishora qiladi. Ijozatingiz bilan quyida bu xususdagi ayrim hadislarni keltirib o'tamiz. Muaviya radhiyallohu anhu aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday deganlarni eshitdim. Alloh bir kishiga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih, bilimdon qilib qo'yadi." Buxoriy rivoyati. Dinda faqih, bilimdon bo'lish Allohning bandalarga bergan eng katta ne'matidir. Birinchisi, Abu Muso al-Ash'ari radhiyallohu anhu dan rivoyat. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bunday dedilar: "Alloh men orqali yuborgan hidoyat va ilmning misoli yerga yoqqan jalaga o'xshaydi. Ba'zi yerlar borki, suvni qabul qilib, keyin ko'p o't o'lan va ko'katlarni undirib chiqaradi. Ba'zi yerlar taqir bo'lib, suvni ushlab qoladi. Natijada Alloh u bilan insonlarni foydalantiradi. Odamlar uni ichadilar, chorvalari va ekinlarini sug'oradilar. Yomg'ir suvi boshqa uchinchi turdagi yerga ham tushadi. U tekis bo'lib, na suvni ushlab qoladi va na ko'kat undiradi. Va birinchi va ikkinchi yerning misoli Allohning dinida faqih, bilimdon bo'lgan va Alloh men orqali yuborgan narsani unga foydali qilgan, natijada ta'lim olgan va ta'lim bergan kishiga o'xshaydi. Uchinchi yerning misoli unga, ya'ni ilmga qayrilib qaramagan va men olib kelgan Allohning hidoyatini qabul qilmagan kishiga o'xshaydi." Bu hadisda ilm olish va o'rganishga targ'ib bo'lyapti.
Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zlari olib kelgan dinni insonlar muhtoj bo'lib turgan vaqtlarida ustlariga yoqqan yomg'irga o'xshatmoqdalar. So'yra dinga quloq soluvchilarni yomg'ir tushgan har xil yerga qiyos qilyaptilar. Ularning birinchi turi amal qiluvchi va boshqalarga ta'lim beruvchi olim bo'lib, u ser hosil yerga o'xshaydi. Bu yer suvni ichib o'zi ham foydalanadi va o't o'lan o'stirib boshqalarga ham foyda beradi. Ikkinchisi ilmni egallab o'zida jamlagan kishi, lekin u ilmiga amal qilmaydi yoki jamlagan ilmida bilimdon emas, ammo boshqalarga yetkazadi. Bunday odam suvni ustida ushlab qolib, insonlarga foyda bergan yerga o'xshaydi. Uchinchisi ilmga quloq soladi, lekin uni yodlamaydi, amal qilmaydi va boshqalarga ham yetkazmaydi. Bunday kishi suv turmaydigan tekis yerga o'xshaydi. Hadisda avvalgi ikki toifa, garchi martabalari har xil bo'lsa-da, ilm bilan foydalanishda mushtarak bo'lganlari uchun bitta misol bilan cheklandi. Uchinchi qoralangan toifaga ilm bilan foydalanmagani uchun alohida misol keltirildi. Shubhasiz, ilm yo'lidan yurib, o'zi undan foydalanadigan, o'zgaga ham foyda beradigan kishi bilan johillikka rozi bo'ladigan, zulmatlarda yashaydigan, nubuvvat merosidan biror bir nasiba olmaydigan kimsa o'rtasida juda katta farq bor. Abu Dardo radhiyallohu anhu tomonidan rivoyat qilingan hadisda u zot aytadilar: "Payg'ambar alayhisalom bunday deganlarini eshitdim. Kim ilm istab bir yo'ldan yursa, Alloh uni jannat yo'llaridan biriga yo'llab qo'yadi. Farishtalar ilm talabi uchun qanotlarini pasaytiradilar. Albatta, olim haqqiga osmonlar va yerdagilar, hattoki suv ostidagi baliqlar ham istig'for aytadilar. Haqiqatda olimning obiddan afzalligi Badr kechasidagi to'lin oyning boshqa yulduzlardan afzalligi kabidir. Olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir. Payg'ambarlar dinor va dirhamni meros qoldirmadilar, balki ilmni meros qoldirdilar. Kim uni olsa, merosdan to'liq nasibasini olibdi." Abu Dovud rivoyati. Ushbu hadisda talaba qo'lga kiritadigan katta hurmat zikr qilinmoqda. Farishtalar uni ulug'lab, uning oldida xoksorlik bilan qanotlarini pasaytiradilar. Osmondagi, yerdagi va dengizdagi hisobini Allohning o'zi biladigan mahluqotlarining hammasi talaba uchun istig'for aytib, uning haqqiga duo qiladi. Talabaning payg'ambarlar merosidan nasiba olish payida yurishining o'zi unga yetarli faxr bo'ladi. Ular dunyoning arzimas matohlarini yig'ish bilan mashg'ul bo'ladigan va uning ortidan halloslab chopadigan dunyo ahliga tashlab qo'yishadi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilar: "Payg'ambar alayhisalom bunday deganlarini eshitdim. Bizdan biron bir narsani eshitib, so'ng uni boshqalarga eshitganidek yetkazgan kishining yuzini Alloh yorug' qilsin. Ba'zan yetkazilgan kishi eshituvchidan ko'ra yodida saqlaguvchiroq bo'ladi." Tirmiziy rivoyati. Shubhasiz, bu talaba uchun juda katta fazilatdir. U ilmni o'rganib boshqalarga o'rgatgani, hadisni yod olib rivoyat qilgani uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga ko'rkamlik va go'zallik tilab duo qilyaptilar. Garchi u o'zi rivoyat qilayotgan hadisning ba'zi ma'nolariga tushunmasa-da, ularni yodlab omonatdorlik bilan yetkazgani uchun ajr savobga ega bo'laveradi. Imom Ibn Qayyum aytadilar: "Yuzning yorug' bo'lishi yuzda bal qurib turuvchi go'zallik va chiroy bo'lib, u iymon ichining sofligi va qalb sururi belgisidir." Abu Hurayradan rivoyat. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bunday dedilar: "Odam bolasi vafot etsa, uch narsadan boshqa barcha amali undan uziladi. Bu uch narsa sadaqa-i joriya yoki foyda beradigan ilm yoxud uning haqqiga duo qiluvchi solih farzanddir." Muslim rivoyati. Ha, mulkul yomg'ir kabi yog'ilib turuvchi savob va hasanotlar naqadar yaxshi. Olimning ilmini shogirdlari avloddan avlodga yetkazar ekanlar, kitoblardan turli insonlar foydalanar ekanlar, hasanotlar unga to'xtamay borib turaveradi. Shunday qilib, olim o'zidan keyin qoldirib ketgan foydali ilmi tufayli ajr savobdan bahramand bo'laveradi. Talabaning odobi. Endi esa talabaning odobi haqida so'z boradi. Alloh subhanahu va taolo bandalarga elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamni bashoratchi,
ogohlantiruvchi va Allohga uning izni bilan da'vat qiluvchi nur sochuvchi chiroq qilib yubordi. U zotga hidoyat, ta'lim va isloh kitobi bo'lmish Qur'onni nozil qildi. U Alloh omiylar, ya'ni ilmsiz kishilar orasiga o'zlaridan bo'lgan, ularga Qur'on oyatlarini tilovat qiladigan, ularni shirk va jaholatdan poklaydigan hamda ularga kitob, Qur'on va hikmat hadisini o'rgatadigan bir payg'ambarini, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallamni yuborgan zotdir. Shak shubhasiz, ular o'zlariga payg'ambar kelishidan ilgari ochiq zalolatda edilar. Juma surasi 2-oyat. Oyat kerimada kelganidek, payg'ambar alayhisalomning da'vatlari 3 asosni o'z ichiga oladi. Allohning vahiyini yetkazish, gunohlardan poklash hamda ta'lim berish. Poklashdan maqsad islomni tatbiq etish, uning buyruqlariga bo'ysunib, qaytarganlardan tiyilish yo'lida nafsni tarbiyalash hamda islom chaqirayotgan fazilatli xulqlar va yuksak odoblar bilan xulqlanishdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarning nafslarini tarbiyalash va poklash vazifasini go'zal ravishda ado etdilar hamda ularga islomiy odoblarni o'rgatdilar. Nihoyat ular zo'ravon va qo'pol kishilardan mehribon, go'zal xulqli va muloyim insonlarga aylandilar. Xulqi Qur'on bo'lgan payg'ambar alayhisalomning xulqlaridan namuna oldilar. Sahobai ikromlar ham islomni tarqatishda o'z vazifalarini ado etdilar. Ular o'z shogirdlari bo'lgan tobeinlarga ilmdan oldin odobni o'rgatishga harakat qilar edilar. Ular talaba uchun eng avvalo kerak bo'ladigan axloqni, qolaversa o'zi, oilasi, ustozlari, yoru birodarlari va atrofidagi barcha insonlar bilan muomala qilish odobini ta'lim berar edilar. Sahobalardan keyin bu vazifa tobeinlarga o'tdi. Ular ham o'z shogirdlariga odob va ilmda ustoz bo'ldilar. Bu an'ana avloddan avlodga shunday davom etib ketaverdi. Ular ilmni ta'lim olgandek, odobni ham ta'lim olar edilar. Hatib Bag'dodiy Malik ibn Anasdan rivoyat qiladilar. U kishi aytadilarki, Ibn Sirrin bunday deganlar. Sahobalar ilmni ta'lim olganlar kabi hidoyatni ham ta'lim olar edilar. Malik ibn Shihobdan rivoyat qiladilar. U kishi bunday degan ekanlar, bu ilm Allohning odobidir. U bilan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga odob berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z o'rnida ummatlarga odob berdilar. Bu Allohning o'z rasuliga boshqalarga yetkazish uchun bergan omonatidir. Kimda kim biron ilmni eshitsa, uni o'zi bilan Alloh azza va jallaning o'rtasida hujjat qilsin. Ibrohim ibn Hubayb aytadilar, otam menga bunday derdilar. Ey o'g'lim, faqih va olimlarning oldiga borib, ulardan ta'lim olgin hamda ularning odob axloqlari va ko'rsatmalarini olgin, zero bu ish menga sening ko'p hadis yodlashingdan ko'ra yaxshiroqdir. Ibn Muborak aytadilar, Muhammad ibn Husayn menga bunday dedilar. Biz ko'p hadisdan ko'ra ko'p odobga muhtojdirmiz. Zakariyo Anbari aytadilar, odobsiz ilm o'tinsiz olov kabidir. Ilmsiz odob esa jasadsiz ruh kabidir. Malik ibn Anasdan rivoyat qilinadi, onalari ularga bunday der ekanlar. Robiyaning oldiga bor, uning ilmidan oldin odobini o'rgan. Yuqorida talabaga odobning naqadar zarurligi, olimning ham shogirdning ham hayotida odob alohida ahamiyat kasb etish haqida salafi solih imomlarining so'zlarini keltirib o'tdik. Quyida talaba boshqalardan ajralib turishi lozim bo'lgan odob va xulqlarni o'quvchining hukmiga havola etamiz. Shoyat na mol, na farzand foyda bermaydigan, Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishigina najot topadigan kunda talabaga ilmi foyda bersa, uning zarariga emas, balki foydasiga hujjat bo'lsa. Birinchisi, tabiiyki ixlos. Talaba avvalo ixlos bilan qurollanib, so'zi va amalida Alloh subhanahu va taolo uchun ixlosli bo'lishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yishi lozim. Chunki Alloh xolis o'zi uchun bajarilgan amalnigina qabul qiladi. Bayyina surasining 5-oyatidan hujjat keltiramiz. Holbuki ular faqat yagona Allohga, u zot uchun dinni xolis qilgan, to'g'ri yo'ldan og'imagan holda ibodat qilishga va namozni to'kis ado etishga, zakotni ado etishga buyurilgan edilar. Agar talaba Alloh uchun xolis bo'lsa, ajr savobga ega bo'ladi va sa'y harakatiga baraka beriladi. Oqibatda Alloh olimlar va ularning yo'lidan yurganlar uchun bergan sharafga loyiq bo'ladi.
Aksincha u ixlosni yo'qotsa, amalga riyo aralashsa, ilm olishdan maqsadi maqtanish yoki soxta obro' topish yoxud martaba va rahbarlikni qo'lga kiritish bo'lsa, bunday ilm qiyomat kuni o'z sohibiga qarshi hujjat bo'ladi. Va Allohning huzurida na ajr va na nasibaga erishadi. Alloh taolo aytadiki, kim o'z amali bilan oxirat ekinini, ya'ni savobini istar ekan, biz unga ekinlarning hosilini mo'l ziyoda qilarmiz. Kim dunyo ekinini istar ekan, biz unga o'shanday dunyo matolaridan beramiz va uning uchun oxiratda biron nasiba bo'lmas. Shu'aro surasi 20-oyat. Kimda kim ilmi bilan dunyo boyliklariga erishishni yoki odamlarni rozi qilishni yoxud insonlar ustidan hukmron bo'lishni maqsad qilgan bo'lsa, mukofotini o'shalardan olaversin. Payg'ambar alayhisalom solih amallarning qabul bo'lishi niyat va ixlosga bog'liq ekanligini bayon qildilar. Buxoriy va Muslim Umar ibn Xattobdan rivoyat qiladilarki, Hazrat Umar radhiyallohu anhu shunday dedilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday deganlarini eshitdim. Amallar niyatlarga bog'liqdir. Har bir kishiga niyat qilgan narsasi berilur. Kimning hijrati Alloh va Rasuli uchun bo'lsa, bas uning hijrati Alloh va Rasuli uchun deb e'tibor qilinur. Kimning hijrati dunyo topish yoxud bir ayolga uylanish bo'lsa, bas uning hijrati hijrat qilgan narsasi uchun deb e'tibor qilinur." Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytdi: "Payg'ambar alayhisalom bunday deganlarni eshitdim. Qiyomat kuni insonlar ichida eng birinchi hukm qilinadigani jangda shahid bo'lgan kishidir. Uni olib kelinganda Alloh unga bergan ne'matlarini eslatadi. U Allohning ne'matlarini tan oladi. Bu ne'matlarni nimaga ishlatding deb so'raydi Alloh. U aytadi: "Sening yo'lingda jang qilib shahid bo'ldim." Alloh aytadi: "Yolg'on gapirding. Sen bu bahodir ekan deb aytilishi uchun jang qilganding, haqiqatda shunday deyildi." So'ngra farishtalarga buyuriladi, uni yustuban sudralib do'zaxga uloqtiriladi. Yana biri ilm olgan, ilm bergan va Qur'on o'qigan kishidir. Uni ham olib kelinadi. Alloh unga bergan ne'matlarini eslatadi. U Allohning ne'matlarini e'tirof etadi. "Bu ne'matlarni nimaga ishlatding?" so'raydi Alloh. U aytadi: "Ilm oldim, ilm berdim va sen uchun Qur'on o'qidim." Yana biri ilm olgan, ilm bergan va Qur'on o'qigan kishidir. Uni ham olib kelinadi. Alloh unga bergan ne'matlarini eslatadi. U Allohning ne'matlarini e'tirof etadi. "Bu ne'matlarni nimaga ishlatding?" so'raydi Alloh. U aytadi: "Ilm oldim, ilm berdim va sen uchun Qur'on o'qidim." Alloh aytadi: "Yolg'on gapirding. Sen olim ekan deb aytishlari uchun ilm o'qigan eding. Qori ekan deb aytishlari uchun Qur'on o'qigan eding. Haqiqatda shunday deyildi." So'ngra farishtalarga buyuriladi, uni yustuban sudralib do'zoxga uloqtiriladi. Muslim rivoyati. Abu Hurayradan rivoyat qilinadi yana bir hadis. Payg'ambar alayhisalom bunday dedilar: "Kimda kim Alloh azza va jallaning yuzini istab o'rganiladigan ilmni dunyoviy maqsadga erishish uchun o'rgansa, qiyomat kuni jannatning hidini ham topa olmaydi." Abu Davud rivoyati. Allohning yuzini istab o'rganiladigan ilm shar'iy ilmdir. Demak, bu hadis sharifdan ma'lum bo'lyaptiki, shar'iy ilm ixlos bilan o'rganilsagina Alloh uni qabul qilar ekan. Ammo dunyoviy ilmlarga kelsak, ularni kasb va rizq topish maqsadida o'rganiladi. Shunday bo'lsa-da, agar musulmon kishi dunyoviy ilmni xolis niyat bilan o'rgansa, hamda ummatni oyoqqa turg'azish, uni dushmanlardan ustun qilish uchun farz kifoyani amalga oshirishni maqsad qilsa, albatta unga Alloh subhanahu va taoloning huzurida ajr mukofot beriladi. Ixlos haqida sahobalar va salaf solihlardan juda ko'p asarlar rivoyat qilingan. Quyida ularning ba'zilarini keltiramiz. Ali radhiyallohu anhu aytadilar: "Ey ilmni yod oluvchilar, unga amal qilinglar. Ilmiga amal qilgan va ilmi amaliga muvofiq kelgan kishigina haqiqiy olimdir. Yaqinda ilmni yod olgan, lekin ilmi halqumidan yuqori ko'tarilmaydigan qavmlar keladi. Ularning ilmlari amallariga, ichlari tashqilariga teskari bo'ladi. Halqa halqa bo'lib o'tirib olib bir-birlariga maqtanadilar. Hattoki bir kishi suhbatdoshidan uning halqasini tashlab ikkinchi halqaga borib qo'shilgani uchun g'azablanadi. Ularning bunday majlislardagi amallari Alloh taologa ko'tarilmaydi." Navaviyning Majmu' kitobidan keltirildi. Sufyon as-Savriy rahmatullohi alayhi aytadilar: "Bandaning ilmi ziyoda bo'lishi bilan dunyoga rag'bati ham ziyodalashsa, Allohdan shunchalik uzoqlashaveradi."
Shuning uchun ulamolar xolis bo'lish va xolislikni mustahkamlash haqidagi hadislarga, xususan talabani riyo va soxta obro'dan ehtiyot bo'lishga chaqiruvchi hadislarga qattiq e'tibor berganlar. Imom Abu Bakr Ajurri talabaning odobi haqida gapirib bunday deydilar: "Talaba bilsinki, Alloh taolo uning zimmasiga o'ziga ibodat qilishni farz qilgan. Ibodat esa ilm bilan amalga oshadi. Demak, uning ilm talab qilishdan maqsadi shu bo'lsin. Albatta, ilm talab qilish vaqtida ixlosni o'ziga qurol qilsin. Agar ilmiy yutuqlarga erishsa, fazilatni o'ziga nisbat bermay, Allohdan deb bilsin. Zero farzlarni ado etish hamda harom narsalardan tiyilishni unga faqat Alloh taolo o'rgatdi." Imom Navaviy rahmatullohi alayhi ilmning fazilati va ulamolarning martabasi haqida gapirgandan keyin bunday dedilar: "Bilingki, ilm talab qilishning fazilati haqida aytgan gaplarimiz uni dunyoviy maqsad uchun emas, balki Allohning rizoligini istab o'rgangan kishi haqidadir. Kimda kim ilmni mol dunyo orttirish yoki mansab va obro' e'tiborga erishish yoxud mashhurlik va odamlarni o'ziga qaratish yoki munozaralarda raqiblarni yengish kabi dunyoviy maqsad uchun o'rgansa, bunday ilm qoralangandir. Agar talaba riyo va manmanlikni yaxshi ko'rish kabi illatlar o'zida paydo bo'layotganini sezib qolsa, niyatini to'g'rilashga harakat qilsin va nafsini ixlosga majbur etsin. Shayton vasvasalardan uzoqlashib, uning yomonligidan panoh so'rasin." Xatib Bag'dodiy Ibn Sammokdan rivoyat qiladilar. U kishi aytadilarki, "Sufyon as-Savriy bunday deganini eshitdim. Niyatimni to'g'rilashdan ko'ra og'irroq narsani boshimdan kechirmadim, chunki u ha deb o'zgarib ketaveradi." Rivoyat qilinishicha, Bashir ibn Xoris hadis aytib, sanadini zikr qildi. So'ngra astag'firulloh, sanadni zikr qilishda ham qalbida kibr paydo bo'lar ekan dedi. Haqiqatda u qalbiga kibr va maqtanchoqlik kirib qolishidan tashvishlandi. Holbuki, u faqatgina sanadni, ya'ni raviylarni va hadis rivoyat qiluvchi shayxlarnigina zikr qilgan edi. Mana shu ham riyoga yo'l ochish ehtimoli borligi uchun nafsiga keladigan xatardan ogohlanib istig'for aytdi. Ubaydulloh ibn Abu Ja'farning bunday deganlari rivoyat qilinadi: "Bir kishi majlisda gapirib turib, o'zida faxrlanish sezsa darhol jim bo'lsin. Agar sukut saqlab o'tirganda sukuti o'ziga yoqib faxrlansa gapira boshlasin. Avvalo, talaba shaytonning nafsga kiruvchi tuyunliklarini bilib olishi va undan ehtiyotkor bo'lishi kerak. Shayton riyo va undan saqlanish mavzusini o'ziga qurol qilib oladi. Shu bilan u talabani ilm olishdan, olimni ilm majlisidan, da'vatchi va mudarrisni ta'lim va pand nasihatdan to'sadi. U odamlarga sening gaping yoqyapti, bu riyoga olib boradi deb vasvasa qiladi. Yoki ularning o'zlari odamlarga mening gapim yoqishi va meni maqtashlardan riyo paydo bo'lmasmikan degan xavotirga borib amalni to'xtatadilar. Ulamolar aytadilar, boshidanoq riyo maqsadda qilingan amal bilan xolis va sof niyatda boshlanib, amalini bajarib bo'lgach esa odamlarning maqtovini eshitib xursand bo'lish o'rtasida katta farq bor. Abu Zar radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytildi: "Bir kishi yaxshi amalni bajarganda odamlar uni maqtasalar, bunday inson haqida nima deysiz?" U zot sallallohu alayhi vasallam javob berdilarki, "Bu mu'minga mana shu dunyoda berilgan naqd bashoratdir." Muslim rivoyati. Ulamolar ogohlantiradilar: "Talaba o'zida ozgina riyoni sezish bilan ilm olishni to'xtatmasin, balki ilm olishni va tarqatishni davom ettirish bilan birga niyatini to'g'rilasin." Imom Navaviy aytadilar: "Biron kishiga niyatining yaxshi bo'lmagani uchun ta'lim bermasligi durust emas, chunki uning niyati yaxshilanishi mumkin. Ko'pincha yangi boshlanganlarga nafslari kuchsiz bo'lgani yoki niyatni to'g'rilashga odatlanmaganliklari uchun uni to'g'rilash qiyin bo'lib tuyuladi. Ammo yuqoridagi sabab tufayli o'quvchilarga ilm berishni to'xtatish ko'pgina ilmni yo'qotishga olib boradi. Qolaversa, ilm olishni davom ettirsalar, uning barakasidan niyatlari to'g'rilanib ketishi mumkin. Axir salaflar aytganlarku, ilmni Allohdan boshqasi uchun talab qildik, lekin ilm faqat Alloh uchun talab qilinishini xohladi." Buning ma'nosi, ular oxir oqibatda ilmni Alloh roziligi uchun o'rganadigan bo'ldilar. Imom Ibn Jauziy ham bu xatardan ogohlantirib bunday deydilar: "Ko'pincha iblis da'vatchiga vasvasa qilib bunday deydi. Senday odamning ma'ruza qilishi yaramaydi. Bunday ma'ruzani qalbi uyg'oq kishigina qilish mumkin. Bu vasvasa ta'sir qilib da'vatchi ma'ruza aytmay qo'yadi. Mana shaytonning hiylasi. U qanday yo'l bilan bo'lsa ham yaxshilikdan to'sishga harakat qiladi. Shayton yana shunday vasvasa qiladi.
Sen aytayotgan pand nasihat o'zingga yoqyapti. So'zingga hamma quloq solishdan faxrlanyapsan. Bunday holatda riyo aralashib qoladi. Odamlardan uzoqda yolg'iz bo'lsang, riyodan salomat bo'lasan. Aslida bu shaytonning maqsadi yaxshilik eshigini to'sish bo'ladi. Ushbu mavzuni Imom G'azzoliyning so'zlari bilan yakunlaymiz. U kishi talabaga o'zini hisob-kitob qilishi, nima uchun ilm talabida yuribdi, nima uchun ilm mashaqqatlarini ko'taryapti kabi savollar bilan o'zini so'roq qilishi kerakligini so'zlab shunday dedilar. Ilmni takrorlab, kitoblarni mutolaa qilib, sanoqsiz kechalarni bedor o'tkazding. Uyquni o'zingga harom qilding. Bunday mashaqqatning sababi nima? Men bilmayman. Agar niyating dunyoviy obro'ga ega bo'lish, dunyo matohi yoki mansabini qo'lga kiritish, yoxud tengdoshlaring va ilmdagi sheriklaringdan o'zib ketish bilan faxrlanish bo'lsa, senga azob bo'lsin, azob bo'lsin. Agar ilm tahsilidan maqsading Nabiy sallallohu alayhi va sallamning shariatini tiriltirish, axloqingni tuzatish va yomonlikka buyuruvchi nafsni sindirish bo'lsa, senga Allohning rahmati bo'lsin, rahmati bo'lsin, rahmati bo'lsin. Ikkinchisi, ilmga amal qilish va ma'siyatlardan uzoq bo'lish. Ilmga amal ergashsagina u foydali ilm bo'ladi. Ilmiga amal qilmaydigan olimdan qiyomat kuni ilmi haqida so'raladi. Ilmga amal qilish shartligi hamda amalsiz ilmdan ogohlantirish haqida Qur'onda, hadisda va salaf imomlarining so'zlarida ko'p dalillar bor. Alloh taolo aytadi: "Ey mu'minlar, sizlar nega o'zlaringiz qilmaydigan narsani qilamiz deb aytursizlar? Sizlarning o'zlaringiz qilmaydigan ishni qilamiz deb aytishlaringiz Alloh nazdida o'ta manfur ishdir." Sof surasi 2-3 oyatlar. Odamlarni yaxshilikka chorlab o'zlaringizni unutasizlarmi? Holbuki o'zlaringiz kitob, ya'ni Tavrot tilovat qilasizlar, aqlingizni yurgazmaysizlarmi? Baqara surasi 44 oyat. Shubhasiz taqvo qilish va shariatda barqaror turish Qur'on va hadisni mahkam ushlash talabaning qurolidir. Agar u Alloh subhanahu va roziligini, ilmning nurini, barakasi va fazilatini qo'lga kiritmoqchi bo'lsa, u bu qurolni aslo tark qilmasligi kerak. Chunki Alloh taolo aytadi: "Allohdan qo'rqingiz. Alloh sizlarga haq hidoyat yo'lini bildiradi. Alloh hamma narsani bilguvchidir." Baqara surasi 282 oyat. Darvoqa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olim qiyomat kuni ilmiga amal qilganmi yoki qilmaganmi haqida so'ralishini aytganlar. Abu Barza Islomiydan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhisalom aytdilar: "Qiyomat kuni banda umrini nima bilan o'tkazgani, ilmiga amal qilgani, molini qayerdan topib qayerga sarflagani va jasadini nima ishlarda eskirtgani haqida so'ralmagunicha qadamlari joyidan siljimaydi." Tirmiziy rivoyati. Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu dedilar: "Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlarini eshitdim: Qiyomat kuni bir kishi olib kelinib, do'zaxga tashlanadi. Uning qornidagi chaklari osilib tushadi. Xuddi eshak tegirmon toshi atrofida aylanganidek, u ham ichaklari atrofida aylanib yuradi. Do'zax ahli uning oldiga yig'iladilar va so'raydilar: Ey falonchi, senga nima bo'ldi? Seni yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarmasmiding?" U aytadi: "Ha, yaxshilikka buyurardim, biroq o'zim qilmasdim. Yomonlikdan qaytarar edim, lekin o'zim uni qilardim." Muslim rivoyati. Hadisda zikr qilingan badanni titratib yuboradigan bunday ko'rinish Alloh tarafidan berilgan ilmga amal qilmaydigan kishining oqibatidir. U insonlarni yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarish bilan cheklandi. Nafsini esa odamlar ko'zidan uzoqda, g'aflatda, ma'siyatlar ortidan quvgan holida tashlab qo'ydi. Lekin u har qancha yashirmasin, Allohdan maxfiy ish qila olmaydi. Alloh taolo dunyoda uning gunohlarini yashirgani uchun odamlar uni solih kishi deb gumon qilganlar. Qiyomatda esa uning jirkanch amallari barchaga oshkor qilinib, sharmandayi sharmisor bo'ladi. Shuning uchun ham sahobai ikromlar taqvo ahlidan bo'lsalarda, Qur'on va hadisga qattiq amal qilsalarda, qiyomat kuni Allohning huzurida turib, bilgan amallariga, bilgan ilmlariga amal qilganlari to'g'risida so'ralishdan qattiq qo'rqar edilar. Abu Dardo radhiyallohu anhu shunday deganlar: "Qiyomat kuni menga bildingmi yoki bilmadingmi deb aytilishidan qo'rqaman. Albatta men bildim deb aytaman." Shunda Alloh azza va jallaning kitobidagi buyuruvchi yoki qaytaruvchi bironta oyat qolmay, barchasi mening oldimga kelib, o'zining majburiyatini so'raydi.
buyuruvchi oyat buyruqqa amal qildingmi deb so'rasa, qaytaruvchi oyat qaytarilgandan tiyildingmi deb so'raydi. Men Allohdan foydasiz ilmdan panoh berishini so'rayman. Abu Dardo yana shunday dedilar: "Ilmingga amal qilmaguningcha olim bo'la olmaysan." Dar haqiqat, ilmning samarasi amaldir. Odamlar foydali ilmning ta'sirini ilm sohibining yuzidagi nurda, qalbidagi qo'rquvda, axloqidagi poklikda hamda Allohga, insonlarga va o'ziga nisbatan samimiy bo'lishida ko'radilar. Xatib Bag'dodiy Hasanul Basriyning bunday deganlarini rivoyat qiladilar: "Bir kishi ilm o'rganishni boshlaydi, ko'p o'tmay ilm uning xushusida, yurish-turishida, tilida, ko'zida va qo'lida ko'rina boshlaydi. Shuningdek, talaba gunohni tark qilish uchun nafsi bilan kurashmog'i lozim. Zero gunohdan uzoq bo'lish ilmning barakasi, nuri va ixlosni hosil qilishda katta yordam beradi. Chunki gunohlar tufayli qalbni zulmat qoplaydi. Zulmat chulg'agan qalbda ilm nuri uchun o'rini yo'q. Faqat tavba qilish, Alloh taologa istig'for aytish bilan zulmat chekinadi. Salaf solihlar gunohlarni tark qilish ilmni egallashdagi va yodlab uni unutmaslikdagi asos ekanligini yaxshi bilardilar. Bishr ibn Xoris aytadilar: "Ilm egallashni xohlasang, gunohga qo'l urma." Qosim ibn Abdurrahmandan rivoyat qilinadi. Abdulloh aytadilar: "Kishi gunohi sababli ilmni unutadi deb o'ylayman." Imom Shofiy rahmatullohi alayhi zihnlari juda o'tkir bo'lsa-da, bir kuni ustozlari Vakiyga yodlash quvvatlari sustlashib qolganidan shikoyat qildilar. Shunda ustoz o'z shogirdiga davolanish yo'lini o'rgatdi. U ham bo'lsa ma'siyatdan uzoq bo'lish va Allohning g'azabini keltiruvchi har qanday narsani qalbdan quvib chiqarish edi. Shubhasiz qalbning dunyo ishlari bilan mashg'ul bo'lishi qalbni ilmdan yuz o'girishga olib boradi. Shayton ma'siyat zulmat qoplagan qalbni Allohning zikridan va ilm talabidan burib qo'yadi. Shunday qilib u parishon xotir bo'lib qoladi. Alloh taolo Mujodara surasining 19-oyatida mazmuni shunday deydi: "Ularni shayton egallab olib, ularga Allohni eslashni unuttirdi." Imom Ibn Munodiy rahmatullohi alayhi aytadilarki, tez yod olishning bir necha sabablari bor. Ulardan biri har qanday gunohdan uzoq bo'lish. Kishi nafsini koyisa va Allohga qalbi bilan yuzlansa, qulog'i eshitgani esida qoladi. Zehni ham uning ustiga qoplangan gunohdan toza bo'ladi. Alloh taolo aytadi: "Yo'q, undoq emas. Balki ularning dillarini o'zlari kasb qilguvchi bo'lgan gunohlari qoplab olgandir." Mutaffifun surasi 14-oyat. Shuning uchun talaba nafsini tekshirib, hisob-kitob qilishi, agar nafsi bironta ma'siyatga moyil bo'lsa, uni tiyib qo'yishi, shuningdek nafs hiylasi va shayton vasvasasidan ehtiyot bo'lishi darkor. Albatta, ilm bilan amal o'rtasida mustahkam aloqa bo'lishi kerak. Ilm va amal birlashsagina ko'ngilni musaffo etadi. Va suv badanni poklaganidek nafsni poklab tozalaydi. Alloh taolo ilm va ibodatni hayot deb nomlagan. An-Nifol surasining 24-oyatidan hujjat keltiramiz: "Ey mo'minlar, Alloh va uning rasuli sizlarni abadiy hayot beradigan narsaga da'vat qilar ekan, uni qabul qilinglar. Amal bilan hamroh bo'lgan ilmgina qiyomat kuni o'z sohibiga foyda beradi. Mana shunday ilm boqiy qoladi." Ali radhiyallohu anhu aytadilar: "Ilm amalni chaqiradi. Agar kelsa yaxshi, yo'qsa u ko'chib ketadi." Hubayb ibn Ubayd rahbi rahmatullohi alayhi aytadilar: "Ilmni o'rganinglar, yod olinglar va undan foydalaninglar. Uni ziynatlanish maqsadida o'rganmanglar. Hali umringiz uzun bo'lsa, odamlar xuddi kiyim bilan bezangandek ilm bilan bezanishlarini ko'rasiz." Fuzayl ibn Iyoz aytadilarki, "Olim ilmiga amal qilmas ekan johil bo'ladi. Qachon ilmiga amal qilsa olim bo'ladi." Bishr ibn Xoris rahmatullohi alayhi aytadilar: "Ilm amal qilgan kishiga chiroy bo'ladi. Amal qilmagan kishiga esa una qadar zararli." Malik ibn Dinor rahmatullohi alayhi shunday der ekanlar: "Olim ilmiga amal qilmas ekan, xuddi suv silliq tosh ustida turmaganidek, uning ham ma'ruzasi qalblarda o'rnashmaydi." Shu yerda suhbatimizni Imom G'azzoliyning talabaga qilgan vasiyatlari bilan tugatsak, ustoz shunday deydilar: "Agar 100 yil ilm o'qib, 1000 ta kitob jamlasang ham ilmingga amal qilmas ekansan, Allohning rahmatiga musharraf bo'la olmaysan." Alloh taolo aytadi: "Inson uchun faqat o'zi qilgan harakatigina bo'lar, ya'ni o'zgalarning qilgan yaxshi amallaridan unga biror foyda yetmas." An-Najm surasi 39-oyat. Bas kim Parvardigoriga ro'baro' bo'lishdan umidvor bo'lsa, u holda yaxshi amal qilsin. Kahf surasi 110-oyat. Imom G'azzoliyning ilmga amal qilish haqidagi vasiyatlaridan yana biri:
Bilginki, ilming bugun seni ma'siyatlardan qaytarib, to'atga undamayotgan ekan, ertaga seni jahannam azobidan to'sa olmaydi. Agar bugun amal qilmasang, o'tgan kunlaringni o'rnini to'ldirmasang, ertaga qiyomat kuni bizni dunyo hayotiga qaytaring, yaxshi amallar qilamiz deb aytishing tayin. Hissiyot olami. Biz ushbu sahifa orqali ko'pincha o'zimizcha she'riyat gulshaniga sayr qilardik. Bu safar ushbu bobni ham salaflarning o'zlariga topshirdik. Kerakli miqdorda ilm haqidagi baytlarni o'qib, dasturimizni ham xotimalaymiz. Imom Shofiyning she'rlaridan tinglay. Ilm ahli faxrlansa arziydi qancha? Ular yerni yorishtirgay fozilligidan din dushmani bu holatni qaydan tushunsin, faxrlanib yashar telba johilligidan inson olim bo'lib tug'ilgan emas, aqli bor johilga qilmagay havas, qavm ulug'ining aqli bo'lsa tor, katta xalq ongi ham bo'lg'usi afgor, mabodo yosh olim ulg'aysa qavmdan kichik mahalla ham katta yar ekan. Mashaqqatlar miqdoricha chiqilgan yuksaklikka kim oliylik talab qilsa tunlar bedordir tikka, sahroning to'rt tarafidan qurshasa minglab sarob, bu zahmatsiz talabgorga eng aniq go'zal javob. Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayhi aytadilar: "Ey talabi ilm taqvoga shoshgan, uyqingni tejam qil, undan ko'p qochgin, ko'nglingga yoqmasa jazirama yoz, kuzning salqini yo'q, qishdagi ayoz, maftun etaversa bahor havosi, qachon o'qiydursan o'ylagin biroz, ilm seni cho'qqilarga olib chiqqay, ahli ilm xurofatni bukib yiqqay, ma'siyatga aralashsa ilm agar uning uchun topilmagay o'rin bosar." Abul Atohiy aytadiki: "Ey nasihat o'quvchi, nechuk shubhaga tushding, o'zing ayblagan ishga oxiri o'zing tushding, ey o'zgalarga ta'lim beruvchi, o'zingga ham bu ta'limni berchi, nafsingni tiya olsang unga hokimsan, o'zingni zalolatdan qaytarib ko'rchi, gaping e'tiborli shunda shubhasiz, fatvoying ko'ngilga bo'lg'usi malham, hastalarga davo yo'lini ko'rsatding, vaholanki xastasan-ku o'zing ham, qaytarmagin bir xulqni, qilib turib mislini, ordir senga juda katta qilib tursang o'zini, qilg'ilikni qilib turib undan qaytarsang agar, o'ta ketgan uyat ish bu, bundan or qil birodar." Imom Najmiddin Nasafiy talabaga vasiyat qilib shunday deydi: "Buyruq va qaytariqlar rioyasin qil, namozga qoyim bo'l, himoyasin qil, shariat ilmin izla, nozil qil, olimlik istasang poklik hosil qil, Allohdan so'ragin zehni butunni, yechmoqqa imkon top asriy tugunni." Talaba Imom Shofiy rahmatullohi alayhining quyidagi baytlarini o'ziga shior qilib olishi lozim: "Bir umr johillik qarida to'zg'ir, bir soat ilmda bo'lmagan mag'zun, yigitlik belgisi ilm taqvodir, ikkisi bo'lmasa unda yo'q mazmun." Talaba ilm tahsil qilish vaqtida oladigan lazzat va rohat uni sabrga undaydigan kuchli sabablardandir. Imom Mavaridiy aytadilar: "Ilm har bir lazzatning o'rnini bosuvchi, har qanday shahvatdan behojat qiluvchidir. Kim ilm bilan yolg'iz qolsa, kimsasizlikdan zerikmaydi. Kim kitoblardan tasalli topsa, ovunchoqsiz qolmaydi. Ilm kabi ham suhbat, halimlik kabi yordamchi yo'qdir." Bunday rohat talabaga yetayotgan mashaqqatlarni unuttiradi va bajarayotgan og'ir mehnatini yengillatadi. Chunki u ilm dunyosiga kirish bilan yam-yashil maysazorni ko'radi. U yerda yayraydi, rohatlanadi. Natijada u ilm uchun bag'ishlangan kunlarida boshqa bironta narsada topilmagan lazzat va rohatni topadi. Shunday qilib ilm olishga bo'lgan rag'bati kuchayadi. Ilm talabaning nazdida shunday bir narsaga aylanadiki, undan bir lahza ham ajralishga sabr qila olmaydi. Uning o'rniga boshqa narsa bo'lishiga ko'zi qiymaydi va undan hech ham to'ymaydi. Shuning uchun Anas ibn Malik rivoyat qilgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Ikki och ko'z hech ham to'ymaydi. Biri ilmning talabgori, ikkinchisi molning talabgori." Hokim rivoyati. Ya'ni bu ikki toifa o'zi istagan narsani qanchalik qo'lga kiritsa ham to'ymas ekan. Balki istagani ko'paygani sari qiziqishi va harisligi qattiq bo'lgani sababli yana va yana ko'proq qo'lga kiritish payiga tushadi.
lekin bu ikki toifa hech qachon teng bo'la olmas. Shoirning quyidagi gapi naqadar chiroyli. Ilm kosasini siqib qoldim birma bir, na sharob tugadi va na men qondim. Kirib kelayotgan muborak Ramazon oyi barchamizga barokatli kelsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.